davomi. Iskandarov yana qanotga. Andreyev jarima maydoniga. Ikkita futbolchi sakradi. Zorba va gol! Dahshatli zorba! Avvalyonning nishonlashiga ham e'tibor qaratdingiz. Gol shunga arziydi. Andreyev to'pni ko'tardi. Himoyachilar bir amallab uzoqlashtirishdi, lekin tayanch zonasida hech kim Yovan Jokichni kutib olmayapti. Elguja o'yindan tashqari holatda edi, lekin passiv. Mana bir o'zi o'rta qolib ketdi.